Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Barchangizga Allohning salom va salomatligi bo'lsin. Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Aziz obunachilarim, sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabborov, YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali muallifi. Aziz obunachilarim, joriy hozirgi vaqtda 2021-yil 17-dekabr haftaning juma kuni. Barchangizga juma ayyom muborak bo'lsin. Kunlarning sultoni Sayyidul ayyomi juma kuni muborak bo'lsin. Aziz obunachilarim, ayni vaqtda men hozir O'zbekiston ko'chasida, ya'ni Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrini O'zbekiston ko'chasida, O'zbekiston shoh ko'chasida turibman. Bizlarda ko'chada yangiliklar ko'p. Mana yo'llar asfalt qilingan, chiroyli tungi yoritish chiroqlari qo'yilgan. Bayram oldi ko'chalarimiz juda ham ko'rkam bo'lgan. E'tiborlaringizga hozir ko'chani tashqi ko'rinishini namoyish etaman. Mana aziz obunachilarim, ko'rib turibsizlar, Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrini O'zbekiston ko'chasi, O'zbekiston ko'cha o'ng qo'l tarafdan balnitsaga qarab ketiladi. Aptekalar har ikki yon tarafda, o'ng va chap tarafda balnitsaning ko'chasi. Aziz obunachilar, O'zbekistonskiy ko'cha, O'zbekiston shoh ko'chasidan hozir Bulung'ur shoh ko'chasiga burilamiz. Bu tarafga qarab burilsa, poliklinika tarafga qarab ketamiz. O'zbekistonskiy ko'cha.